Leşlerimizin davamını davamlaştırımız hürmetlik vatandaş bugün Cezayir 2019 yıl 10. ayının 25. gün haftaga cuma. Ben sizlerge sözlevatkan bu leksiye Amerika Koşmuş Ştatlarının ma'lum Prezident Mike Pence'den tönügen 24. güne Wilson merkezinde sözlegen Amerika Cumhuriyeti münasebeti doğrusidagi nutqi. Endi yuqorqi leksiyani davomi sifatida anglaysizlar hurmatli vatandoshlarım. Faqatla o'tgan 3 yilda davlat mudofaa mablag'imizga 2 trillion 500 milliard dollar qo'shildi. Bizning dunyo tarixidagi eng qudratli armiyamiz texama qudratli armiyaga aylandi. Uchoq dengizni o'zining territoriyasiga aylantirib oladigan davlat bo'lmaydiganligini Beijingga aniq bildirib qo'yish uchun Amerika o'tgan bir yilda erkin qatnash harakatining qatim sonini ko'paytirib, doirasini kengaytirib, endi Tinch okean rayonining har qaysi joylarida Amerikaning harbiy mavjudligini kuchaytirdi. Har qaysi joylardagi erkinlikni qizg'in suydigan kishilarning qimmat qarashlarini qo'llash uchun biz Jungo Kompartiyasi hukumatining Jungo xalqining diniy e'tiqod erkinligini bostirganligini oshkora tanqid qildik. Jungoda bir necha million osonliq millatlar diniy e'tiqodi osonliq turkumlari Kompartiyaning ularning diniy e'tiqodi va madaniyat salohiyatini yo'qitishiga qarshi kurash qilyapti. Chunki millionlab asonliq millatlar diniy e'tiqodini va madaniyat salohiyatini yo'qitishiga Kompartiyaning ularning diniy aloyidligi va madaniyat salohiyatini yo'qitishiga qarshi kurash qilyapti. Jungo Kompartiyasi hukumati Hristiyan dini poplarini qo'lga olib, Injilni tarqitishni cheklab, cherkovlarni chaqib tuzlab, 1 milliondan oshiq Uyg'urni nazarband qildi. Jungo Kompartiyasi hukumatining Xinjiangda, mustamlika Uyg'uristonda musulmon asonliqlarga qo'llangan usuli bo'yicha biz Beijingning mas'uliyatini so'rashda qildik. O'tgan oyda Prezident Trump hukumati Kompartiyaning ba'zi a'zolariga viza cheklamasi qo'ydi. Hamda 20 yurishlik jamoat xavfsizligi organlariga va 8 yurishlik shirkatga embargo yurgizib, Uyg'urlarga va boshqa musulmonlarga ziyonkashlik qilgan va ziyonkashlik qilishga qatnashganlarni jazoladi. Chavak. Biz Tayvanni qo'llaymiz. O'ng'ayga kelmagan erkinlikni qo'llaymiz. Bu navbatlik hukumat Tayvanga harbiy qurol-yarog' sotib berishga huquq berdi. Hamda iqtisodiy gavdishganligini, Junxo madaniyati va demokratiyasining mayoki ishkanligini e'tirof qildi. Millionlagan kishilar ko'chalarga chiqib, tinchlik bilan namoyish qilgan kunlarda biz Amerika, Shangang xalqi uchun sada qaytirdik. Prezident Trump xeli borilla aniq qilib bundoq ko'rsatdi. Shangang xalqining huquqini hurmat qiladigan, tinch yo'l bilan hal qilish loyihasi bo'lishi lozim. Bu huquqlar 1984-yil Angliya Jungo birlashma bayonotida aniq kirgizilgan. Bularning hammasi tarixiy xarakterli harakatlardir. Bizning Jungo bilan bo'lgan munosabatimizda Prezident Trump o'xshash Amerikaning manfaatini bundoq unumli yo'lga qo'ygan prezident yo'q.
Amerika'nın hareketi ve iradesi kelsek, bazı devlet alqan şirketler mundaq değişti. Bizim iqtisadi siyasimiz qattiq bulup ketdi. Menfaatlarimizni ve kıymet qarashlarimizni ilgili sürüp, bugün kechiringlar, Jungo bilan bo'lgan munosabatni yaxshilash jihatda aksa yo'l tutildi. Şirketler tanqidladi. Ko'z qarashlarimiz o'xshashmasligini so'zlamayli qo'yaylik. Gerçi navbatda cho'ng davlatlar o'rtasida raqobat bo'lsa-mu, Amerika'nın amaliy kuchi o'zliksiz kuchaymoqda. Lekin biz Jungo'nun texmi yaxshi bo'lishini umid qilamiz. Bu albatta nima uchun bir necha yillardan beri tunji qatim Prezident Trump rahbarligi ostida Amerika Jungo rahbarlariga muomala qilganda, xuddi dunyodagi boshqa davlatlar rahbarlariga muomala qilganda hurmatlash albatta shundoq. Birdaklik ve ahko'ngillik bilan muomala qilishimizning sababidir. Bundoq ahko'ngillikka asoslanib men sizlarga shundoq aytib beramanki, men Hodison tadqiqot markazidan nutq so'zlagan bir yildan keyin bu Beijing tarafdan hozirgacha cho'ng bir harakat qo'llanib bizning iqtisodiy munosabatlarni yaxshilaganligini ko'rmadik. Biz o'tirib qo'ygan nurg'un masalalarda Beijingning harakatlari go'yo texmo hayvilik bo'lib, muqimlikqa buzg'unchilik qilib keldi. Saudiya tarafdan aytganda bir necha oylik jafolik suhbatdan keyin ikki taraf bu yil 5-oyda halqalik masalalarda o'rtaq to'nashga kelgan. Biroq eng oxirgi bir daqiqada Jungo hammasidan voz kechdi. 150 betlik kelishimdan voz kechib, ikki taraf asli nuqtaga qaytib keldi. Davomini anglaysiz, hurmatli vatandosh.